Videoni birinchi qismida bu odam tomda g'alati ovoz va nimadir qimirlaganini sezganidan keyin kommentariyada odamlar uyga kimdir noqonuniy kirganini va u zudlik bilan politsiyaga qo'ng'iroq qilishini aytishdi. Lekin keyinchalik bo'lgan voqea hammani o'ylantirib qo'ydi. Tashqaridagi kamera, axlat qutisini orqasida qandaydir g'alati hayvon yoki bukri odamni sharpasini suratga olgan ekan. Va bu ham yetmaganidek, u o'zidan g'alati ovozlar chiqarib, kamerani o'zi bilan tortib ketibdi. Uy egasi kameradagi tasvirlarni onlayn yuklab olib ko'rgach, ta'riflashga so'z topa olmayotganini aytdi. Keyin u ko'p sonli maslahatlarga ko'ra uy bo'ylab kamera o'rnatishni boshladi va bir necha kun o'tgach mana shu tasvirlar suratga olinibdi. Bu odam tasvirlarni ko'rishi bilan tomga yugurib chiqib, kim bo'lsa ham chiqishini aytib baqira boshladi. Lekin u yerda eski buyumlar va narsalarni tortishga arqondan boshqa hech narsa yo'q edi. Xuddi bu yerda oldin kimdir yashaganga o'xshardi. Uy egasi esa albatta bu holatga yechim topishga va'da berdi.